Hurmatli obunachilar, yodlaringizda bo'lsa, oqshom biza 1+1 aksiyamizning g'oliblarini aniqladik. Mijozimiz bizadan Redmi Note 14 oladilar. Aniqlab chiqqanda o'zlarining nomeri bizada yutuqli bo'lib chiqdi. Bizadan Redmi Note 14 modelini oladilar. Xarid qilib oladilar. Yana bir shuning Redmi Note 14 256 lik xotirasidan beramiz. 256 lik xotirasidan xarid qilib oladilar. Og'az tekshirish uchun siz nomeringizni telefon urib, yana mijozlarimiz ham ko'rsatib beramiz. 93lik 281 26 67. Aynan shu mijozmi, yo'qmi? Sizlar ham isboti bilan ko'rsatib beramiz. Yana bizadan telefon kelib turibdi. Bizani nomerlarimizdan yana olib gaplashtirib ham ko'raveramiz. Alo. Yana. Ag'a, tabriklayman. Bizani aksiyamizda g'olib bo'lganingiz uchun. Haqiqatmi ekan? Haqiqat ekan. Rostdan topshirdikmi telefonni axir? Siz ham rahmat bizani do'konni tanlaganingiz uchun. Savdolaringizga baraka bersin. 26 yil omadli kelsin sizlar uchun. Rahmat siz ham ag'a. Yangi yilda yangi telefonlar bilan yana bir tabriklayman ag'a. Rahmat. Nasib qilsin. Bizani do'konni tanlaganingiz uchun siz ham rahmat. Tabriklayman akam. Kim endi xudo xohlasa bu telefon? Ha, beramiz. Egasi boring. Bor, egasi Yaxshi bor. ag'a. Yangi yilda Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ham aksiyalarda qatnashib turing. Shunda bizadan yana ham g'olib bo'lasiz. Bo'ladi. Hammangizni do'konlarimizga kutib qolamiz. Hali aksiyalarimiz davom qilib turibdi. Rahmat.